Buyuk babakalonlarımız tavallud kunlari nafaqat O'zbekiston, balki mamlakatimizdan tashqaridagi yurtdoshlarimiz tomonidan ham e'tirof etilmoqda. Xususan Rossiya Federatsiyasining Vladivostok shahridagi bosh konsulxonasi tashabbusi bilan Primorsk o'lkasida tahsil olayotgan talabalar, o'zbek diaspora tashkilotlari vakillari, vatandoshlar, mahalliy yozuvchi va shoirlar ishtirokida tadbir tashkil etildi. Tadbir davomida o'zbek milliy liboslari, cholg'u asboblari, san'at buyumlari, mamlakatimiz tarixidan so'zlovchi kitoblar ko'rgazmasi ham o'tkazildi. Yig'ilganlar Navoiy va Bobur hayoti, ijodiga to'xtalib, ularning jahon adabiyoti tarixida tutgan yuksak o'rniga munosib baho berdilar. Ijod namunalaridan parchalar o'qildi. Tadbir ishtirokchilariga esa so'z mulkining sultoni Alisher Navoiy hamda shoh va shoir Mirzo Bobur qalamiga mansub kitoblar ham taqdim etildi.